Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilmen. Allahümme arinal hakka hakkan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve ce'alna mimmen yestemi'unel kavle fe yettebi'un ahsana ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Saadetin sebepleri deb nomlanadigan derslerimizning bugün 11-si. 11-si sebep, albatta her bir meşakkat bilan birga yengillik vardır. Fa inna ma'al usri yusra. Birodar, unutma, ochlikdan keyin to'yishlik bor. Chanqoqdan keyin qonishlik bor. Bedorlikdan keyin uyqu bor. Kasallik, bemorlikdan keyin tuzalishlik, ofiyat bor. Astagfirullah billah. Fa asallohu an yatiya bil fathi. Shoyat Alloh g'alaba bersa yoki o'z huzuridan biror buyruqni berib qolsa. G'oyiblar qaytib keladi. Adashganlar yo'lini topadi. Mashaqqatga kirganlar bir kun kelib qutuladi. Zulmat qorong'ilik ham bir kun albatta tarqaydi. G'amga botib qolgan kishi yaqinda yorug'lik tezligida keladigan farajni kutsin. Rodalar tun o'zini eng qorong'u lahzasiga yetdimi? Bas, undan keyingi lahza yorug'likka, tongga qarab yurishlik bo'ladi. Tunni eng qorong'u qismi ne, soat necha bo'ladi? 3 deylik. Ha? 3 bo'ldimi? Cho'qqisiga chiqdimi qorong'ulik? Endi 3dan 1 sekund o'tdi, endi yorug'likka qarab yuradi. Agar birodar oldingda uzundan uzun sahroni ko'rib turgan bo'lsang, bilginki, uni ortida albatta yam-yashil vodiylar, bog'lar, soya salqinlar bor. Arqon birodar tortilib, taraynashdimi? Demek uzilishga oz qoldi. Mashaqqatlar cho'qqisiga, bizning tilda pikiga yetdimi? Endi buni buyog'i yengillikka yurishlik bor. Alloh azza va jalla bu borlig'ini qanday yaratdi? Bu borlig'da yig'i bilan kulgu birga bo'ladi. Dard bilan shifo birga yuradi. Xavotir bilan xotirjamlik doim yonma-yon turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Wa annal faraja ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra." Albatta qayg'u bilan birga xursandchilik bor, qiyinchilik bilan birga yengilchilik bor. Boshing og'riyotgan bo'lsa, birodar, tishing, quloqing, ko'zing, boshqa a'zolaring sog' turibdimi? Boshing og'riyotganda bitta mashaqqat bo'lsa, oldida 5 ta yengillik turibdi. Agar ishing yurishmayotgan bo'lsa, taning sog' bo'lib turibdi, yurting tinch turibdimi? Demak, bitta mashaqqat bor, oldida 2 ta yengillik bor. Shuning uchun mashaqqat bilan yengillik, ya'ni mashaqqat bilan birga yengillik bo'ladi degani ma'nosi shu. Sen faqat bitta mashaqqatni ko'rasan da, oldidagi 10 ta yengillikni ko'rmaysan. Mana shu yengilliklarni ko'rishni o'rgansang, ustingda turgan mashaqqat, mehnat yengil bo'ladi. Birodar, soching to'kilyaptimi? Tishing to'kilmayapti-yu, to'g'rimi? Ha? Tirnoqlaring to'kilib ketmayaptimi? Shuning uchun bitta mashaqqatni oldida albatta bir qancha yengilliklar bo'ladi, faqat shu narsani ko'rishni bilishligimiz kerak. Shuning uchun birodar, faqatgina yo'q narsanga qaravermasdan bor narsanga ham qarashni o'rgan. Holing ancha yaxshi. Ibrohim Halilullohni olov kuydirmadi. O'tkirg'itishdi. Lekin u davrda o'tkirg'itgan paytda Ibrohim Halilullohni Alloh taoloning Rabboni inoyati o'rab turgan edi. Shuning uchun o't kuydirmadi. Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Biz aytdik deydi Alloh taolo. Ey o't, Ibrohimga sovuq bo'l, salomat bo'l. Alloh azza va jalla rioyasi inoyati bor mu'minlarga. Kalimulloh Musa alayhissalom u kishini dengiz cho'ktirmadi. Dengizga kelib qoldi yahudlar bilan. Ularning orqasidan quvib Fir'avn keldi katta qo'shini bilan. Shunda yahudlar tamom tutildik, halok bo'ldik deyishdi. Lekin Musa alayhissalom nima dedi? Kalla inna ma'ya robbi sayahdin. Yo'q, men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni bir yo'lga boshlar. Alloh taolo qanaqa yo'lga boshlab qo'ydi? Birodar, musulmon banda uni ustiga kelayotgan musibatlar, mashaqqatlar ham Alloh taoloning taqdiri ekanligini bilishlik kerak. Bu mashaqqatlar anbiyolarga ham kelgan.
Nimaga kelgan ularga? Robbilari haqidagi gumonlarni sinashligi uchun. Alloh taolo aytadi: "Men bandamning gumonidaman. Men haqimda qanday gumon bo'lsa, shundayman" deydi. Yordam beradi deb gumon qilsa yordam beradi, meni tashab qo'ydi desa tashab qo'yadi. Alloh duoimi ijobat qiladi deb aniq gumon qilib, aniq ishonib Allohga duo qilsa, duosini ijobat qiladi. Meni duom eshitarmikin deb ikkilanadigan bo'lsa eshitmaydi. Payg'ambarlarga ham sinov kelgan birodarlar. Robbilar tarafidan kelgan yengilligini kutadimi, kutmaydimi? Mana shu sinovni ular boshlaridan o'tkazishgan. Shuning uchun ustingga musibat keldi. Bitta mashaqqat, bitta musibat. Lekin yonida Robbinga duo qilish imkoniyating turibdimi? Demek bitta mashaqqat oldi, bitta yengillik turibdi. Bitta musibat keldi, bitta mashaqqat keldi. Imoning salobatmi? Imoning salomat. Duoyining ijobat bo'lishiga ishonching bormi? Bor. Shuni o'zi mashaqqatni oldida bir qancha yengilliklar bor ekanligini bildirmayaptimi? Birodarlar, musibat bor, yonida duo bor. Musibat bor, yonida iymon bor. Musibat bor, yonida sabr qilsang ajr olishiga umiding bor. Musibat bor, yonida sog'liging bor, oiling bor, yori birodarlaring bor. Musibat bor, atrofingda shu musibatni yengishlikka senga yordam beradigan birodarlaring bor. Birodarlar, inna ma'al usri yusra. Albatta, bitta mashaqqat qiyinchilik bilan bir qancha yengilliklar yonma-yon turadi deyapti. Shu yengilliklarga qarashni o'rganaylik, shunga odatlanaylik. Ma'sum zot sallallohu alayhi vasallam g'orda o'zining do'sti Halili Abu Bakr Siddiq bilan o'tirar ekan, mushriklar g'orda og'ziga kelishdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh bilan g'orda o'tirar ekanlar, ularning oyoqlarini ko'rib turardi. Shunda yig'ladi. Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Qo'rqdi, xavotir qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ya Abu Bakr, nimaga yig'layapsiz?" "Ya Rasululloh, agar oyog'ini ostiga qarasa, engishib g'orda ichiga qarasa ko'rib qolardi bizni" dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? "Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn Allohu salisuhuma?" Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanday gumondasiz? Ana birodar, musibat, mashaqqat turibdi, lekin Robbisiga bo'lgan iymoni bor payg'ambarimizni. Parvardigori saqlashligiga bo'lgan ishonchi bor. Ana bitta mashaqqat oldidagi qancha yengilchilik. Shunda ularga Alloh tomonidan xotirjamlik keldi, g'alaba keldi, Alloh saqladi. Astagfirullah. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha sayaj'alullohu ba'da usrin yusra. Mana bu oyat ham sen bilan menga birodar bashorat. Bitta mashaqqatni oldida bir nechta yengilchilik bo'lar ekan. Bitta qiyinchilikni oldida 3ta, 4ta, 5ta yengilchilik bo'lar ekan. Endi bitta mashaqqatdan keyin ham ko'p yengilliklar bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Problema bitta, yonida 4ta yengillik bor. Problema bitta, problemadan keyin 10ta yengillik bor. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin yengillik, boylikni ham paydo qilur. 5 yil, 10 yilda bu yog'ida, 20-30 yilda bu yog'ida qo'lida davlat to'plangan birodarlar, eslanglar-da. Shu davlat kelmay turib yo'q edi. Eplab tirishchilik qilib zo'rg'a kuningizni o'tkazgansiz. Ko'tini ko'tiga ulab, uchini uchiga ulab. 3 kunlar bor edi, o'tib ketdi-da, endi esimizdan chiqib qoldi. To'g'rimi? 10 ming dollar bo'lsa yetadigan kunlaringiz bo'lgan. Hozir o'sha 10 ming dollar yo'q odam aytadi, 10 ming bo'lsa yetadi deydi, xotirjam bo'laman deydi. 10 ming bo'lgandan keyin yetmagan. Keyin 100 ming berdi. O'sha 10 mingni so'ragan payti esdan chiqib qoldi. Inson esdan chiqarib qo'yadi. Bitta mashaqqatni oldida bir nechta yengillik bor va bitta mashaqqatdan keyin ham bir qancha yengilliklar bo'ladi. Faqat qaysi tomonga qarashni bilaylik birodarlar. Bugungi kunini, naqd kunini bandalari, hozir naqd bo'lib turgan rohatini qullari, bunaqa odamlarning boshiga ozgina sinov mashaqqat kelib qolsa, faqat siqilishni ko'rishadi. Faqat baxtsizlikni ko'rishadi. Chunki bular mana shu o'tirgan xonasini devoriga qaraydi, hovlisini darvozasiga qaraydi. U hovlini tashqarisiga nazar sola olmaydi. Bunaqalar oyog'ini tayiniyla ko'radi, sal narroqni ko'ra olmaydi. Agar bunaqa gumrohlar ana shu to'siqni orqasiga ham qarab ko'radigan bo'lsa, mashaqqatlarning orqasida yengilliklar borligini ham tushunishar edi. Birodarlar,
qiyinchilik, mashaqqat va musibatning orqasida mashaqqatlardan keyin ham bir narsa bor. Bu mushkulalar doim bo'lmaydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Mana shu narsalarga bu gumrohlar e'tibor bera olmaydi. Qandaq azotini ko'ring. Musulmonlarning ustiga Madinada turgan paytlarida kelgan mashaqqatning eng og'iri bo'ldi. Madinaga hijrat qilib kelib, musulmonlar ustiga tinimsiz mashaqqatlar, tinimsiz sinovlar, qiyinchiliklar. Ana shu cho'qqisi mashaqqatlarni Qandaq g'azot kuni bo'ldi. Madinaning shimol tarafiga Quraysh mushriklari 10 ming kishilik qo'shinni yig'ib kelib joylashtirishdi. Musulmonlar Qandaq qazib himoyalanishga majbur. Orqa tomondagi Banu Qurayzaning xiyonati ma'lum bo'lgandan keyin Rasululloh bilan Qandaqni qazigan 3000 ta odamdan faqatgina 300 ta odam qoldi Rasulullohni oldida. 3000 ta turuvdi, 10 ming tani oldida. Lekin Banu Qurayzaning xiyonatidan keyin Rasulullohni oldida 3000 tadan 300 ta odam qoldi. Mana endi 300 ta odamning ustiga shunaqa mashaqqat keldi. Qattiq sovuq, qo'rquv, xavotir, ochlik mashaqqatni cho'qqisiga yetildi. Keyin nima bo'ldi? 1,5 oy qamal qilib turishdi. 1,5 oy. Ammo bu sahobalar Allohning va'dasiga, Rasulining va'dasiga ishonishdi, sabr qilishdi. Mushkulani eng cho'qqisi, muammoni eng kattasi qarshisida sobit turishdi. Natija qanday bo'ldi? Lam yanalu khayro. Alloh taolo ana shu mushrik bo'lgan kimsalarni noumid qaytardi. Hech qanday yaxshilik kelishmadi, qaytib ketishdi. Qanda g'azoti nihoyasiga yetganidan keyin Rasululloh aytdilar: "La yag'zunana ba'dal yawm." Endi buni bu yog'iga bizni ustimizga qo'shin tortib kelisha olmaydi ular. Ana mashaqqat cho'qqisiga chiqdi, endi qaytdi. Shuncha aytayapmiz-da, yomg'ir abadiy yog'maydi. Bu ustingda turgan mashaqqatlar abadiy bo'lmaydi. Bir oydir, bir yildir, ikki yildir, besh yildir tugaydi. Faqat nima qil? Shu mashaqqatda turganingda yengilliklarni ko'rishni o'rgan. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin boylikni, yengillikni ham paydo qilur. Mana shu qiyinchilik va yengilchilik haqida sahobalarning bir qancha so'zlarini o'qiymiz. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi: "Bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi." Aytdi-ku, bitta mashaqqatni oldida eng kamida ikkita yoki uchta yengillik bo'ladi. Endi bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi, deyapti. Ummatning donishmandi bo'lgan Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi: "Agar bitta mashaqqat bir kavakka kirib ketsa, yengillik quvib uni orqasidan albatta kiradi. Yengillik ikkita bo'ladi yoki uchta bo'ladi." Ibn Mas'ud yana aytadi: "Agar bir mashaqqat kovakka kirib olsa, uni ortidan yengillik kiradi-da, uni u yerdan haydab chiqaradi." Faqat musulmon odam e'tiqodi shunday bo'lishi kerakki, mashaqqatni oldida yengilchilik bor. Mashaqqatdan keyin ham yengilchilik bor. Faqat uni ishi sabr qilib, iymon keltirib, duo qilib kutishi. Shoyat bundan keyin Alloh yengillikni ato qilsa. Mana fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Bas albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. Yana takrorlanyapti shu so'z. Albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Ikki marta takrorlayapti. Bu oyatda musulmon kishiga bashorat bor. Qiyinchilik davomiy bo'lmaydi. Doim yengillik yonida bo'ladi. Surada Alloh subhanahu va taolo mana shu ma'noni ikki marta takrorladi. Ta'kidlab aytdi. Mashaqqat bitta deb zikr qilindi, ammo yengillik esa nakira qilib zikr qilindi. Nima degani? Bitta emas degani. 2 ta, 3 ta, 5 ta, 10 ta. Ma'qulmi? Bitta mashaqqat bor, yonida son sanoqsiz yengilchiliklar bor. Qoida: yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat hisoblanadi. Yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat bo'lib hisoblanadi. Bo'ldi endi, tugadi endi, tugadik. Biroq uni yupatishga harakat qilsa, u tushkunlikka tushaveradi. Ya bo'ldi, tugadi, demak, o'sha tugadim bo'ldi, menda xodam.
Nimaga yashayapsan? Umid qilyapsan, shuning uchun yashayapsan. To'g'rimi? Umiding bor-da. Kunlar almashib turadi, birodarlar. Zamon o'zgarib turadi. Zulmatdan keyin keladigan yorug'lik bor, tundan keyin keladigan tong bor. Hakim bo'lgan Alloh subhanahu va taolo har kuni bir faoliyatda. Kimidir ko'taradi, kimidir tushiradi, kimni boy qiladi, yana kimni kambag'al qiladi. Shuning uchun birodar siqilma. Davomul hali minal muhal. Holatni doim bir xil bo'lishi mahol. Ishlaring yurishib turibdimi? Doim bir xil bo'la olmaydi. Bir kun tushishi bor. Ishlaring yurishmayaptimi? Doim bir xil bo'la olmaydi. Bir kun yurishib ketishi bor. Bas, albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. Albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik bordir. Xulosa, biz ustimizga kelgan bitta mashaqqatni o'ziga tikilib tura olmasdan, yonida turgan bir qancha yengilliklarga qaraylik, bitta mashaqqatni yengishimiz oson bo'ladi. Bitta mashaqqatga qarab tikilib, bo'g'ilib, siqilib dard oshirmaylik. Chunki uning oldida bir qancha nima bor? Yengillik bor. 11-chi sabab, albatta har bir mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. O'tgan mavzularimizni bir qator qaytarib qo'yamiz. Saodatning sabablari degan silsila darsimizda birinchi mavzuimiz fikr qil, shukr qil. Ikkinchi mavzuimiz kechagi kun o'tdi, ketdi. Uchinchi mavzuimiz bugungi kun seni kuning. To'rtinchi mavzuimiz kelajakni qo'yib tur o'zi kelgunicha. Beshinchisi nohaq tanqidga qanday munosabatda bo'lasan. Oltinchisi boshqalardan rahmat kutma. Yettinchisi, odamlarga yaxshilik qilish insonni qalbini yorishtiradi. Sakkizinchisi, bekorchilikdan qutulgin. To'qqizinchisi, immo taqlidchi bo'lma. O'ninchisi, qazoya va qadar. O'nbirinchisi, fa inna ma'al usri yusro. Albatta bir mashaqqat bilan birga yengilchilik ham bordir. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.